Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanal do'stlar, foyda qilamiz kanalining aziz obunachilari. Bugungi videorolikimizda sizlarga internetda sarmoyasiz turli xildagi kriptovalyutalar ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir minutlik kran sayt bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman do'stlar. Sizlar do'stlar, mana shu saytdan kran bo'limidan bir marta zayavka olib, ikkitagina short link bajarsalaringiz bemalol minimalkaga yetib, saytdan pul chiqarib olishlaringiz mumkin. Sayt manzili albatta video ostida bo'ladi. Xohlovchilar bo'lsa kirib, ro'yxatdan o'tib, mana shu saytdan ham ishlab ko'rishlar mumkin do'stlar. Ushbu saytda do'stlar, ko'p vaqtingiz ketsa agar 3 minut yoki 5 minut vaqtingiz ketishi mumkin, lekin tezlikda minimal summani yig'ib albatta chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Bitcoinda, boshqa kriptovalyutalarda salgina balandroq. Faqatgina Bitcoin kriptovalyutasida siz kran bo'limidan bir marta zayavka olib, 2 dona short link bajarish evaziga minimal summaga yetib, minimal summaga yetgan summangizni bemalol faucet bay kashaloklaringizga chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan saytim do'stlar, mana shu joyda Lotus Faucet sayti bo'lib, biz mana shu saytda har 2 minutda sarmoyasiz ravishda kriptovalyuta ishlashimiz mumkin bo'ladi. Saytda ish boshlashimiz uchun albatta ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Mana shu joydagi register yozuviga bosamiz va birinchi yo'lakka elektron pochta manzili, keyingi yo'lakka loginimiz, pastdagi ikkita yo'lakka parollarimizni kiritib, pastdagi kapchani terib olib, register yozuviga bosamiz va saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar. Ro'yxatdan o'tib bo'lganimizdan keyin avtorizatsiya bo'limiga o'tamiz. Birinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzili va parolimizni kiritib, mana shu joydagi kapchani terib olishimiz kerak bo'ladi. Avtorizatsiya yozuviga bosamiz va o'z ish kabinetimizga tashrif buyuramiz do'stlar. Mana shu joyda saytdan ro'yxatdan o'tgandan keyin do'stlar, har videorolikda ta'kidlab o'taman, elektron pochtangizni albatta tasdiqlab oling. Ko'pchiliklaringizni ko'rayapman, elektron pochtalaringiz tasdiqlanmagan do'stlar. Elektron pochtangizni tasdiqlab olishni tavsiya qilaman, chunki saytda ishlagan pullaringizni chiqarib ola olmasliklaringiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun albatta elektron pochtani aktivlashtirib olishni tavsiya qilaman. Elektron pochtani aktivlashtirib olganimizdan keyin saytga kiramiz. Birinchi bo'lim do'stlar, mana shu joyda kran bo'limidir. Biz kran bo'limida har 2 minutda sarmoyasiz ravishda ishlashimiz mumkin bo'ladi. Kran bo'limi bizga bir kunda 100 marta imkoniyat beradi. Buning uchun albatta birinchi mana shu joyda ham antibot kapchalarini terib olishimiz kerak bo'ladi. 7 raqami birinchisi, keyingisi 10 raqami va keyingi 5 raqamlari. Agarda sizlarda ham kapcha mana shunaqa ko'rimsiz bo'ladigan bo'lsa, ya'ni tushunarsiz, mana shu joydagi belgini bosib, mana shuni do'stlar, kapchani o'zgartirib olishlaringiz mumkin. Endi kapchani terib olamiz. Best. Seller. Saberi svoy nagrad yozuviga bosamiz. Mana bo'ldi. Xuddi mana shu tariqada do'stlar, har 2 minutda sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu bir do'stlar, birinchisi minimalkaga yetish. Endi minimal summaga biz qanday yetishimiz mumkin bo'ladi? Ikkinchi bo'lim do'stlar, korotka ssilka bo'limidir. Mana shu korotka ssilka bo'limida bor yo'g'i 2 dona korotka ssilkani ishlash hisobiga minimal summaga yetishingiz mumkin bo'ladi.
Endi mana shu joyda ko'rsatilishicha do'stlar, mana bitta korotka silka uchun ushbu joyda beriladi 0,001. Ya'ni bu 2 satoshiga teng deganidir do'stlar. Bitta korotka silka ko'rsak 2 satoshi mana shu joyda 2 dona korotka silka ko'radigan bo'lsak, biz 4 satoshi ishlashimiz mumkin bo'ladi va minimalni summaga yetib, ishlagan summalarimizni albatta chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu joyda mana Bitcoinda ko'rsatilishicha do'stlar, minimalni pul chiqarish 0,002 ni tashkil qilmoqda. Ya'ni biz bitta korotka silka ko'radigan bo'lsak, mana shu joyda 0,001 miqdorida beradi. 2 dona korotka silka va bir marta kran bo'limida ishlash evaziga mana shu joyda hozir mana shuni ham sizlarga ko'rsatib o'taman do'stlar. Mana 0,001 2 satoshiga teng bo'ladi. Buni 4 satoshi ishlab shu zahoti Faucet Pay katalogimizga chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Saytda do'stlar keyingi pul ishlash bo'limi ham bor. Mana shu joyda PTC adres turli xildagi reklamalar ko'rib pul ishlash bo'limi. Ushbu bo'limda ham reklamalar chiqib turadi albatta. Buni ham ko'rib saytdan qo'shimcha ravishda daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Saytda keyingi pul ishlash bo'limi korotka silka bo'limidan ishlagan energiyalarimiz hisobiga mana shu joyda hozir avtomatik kranlarni ishga qo'yib, avtokranlar evaziga yana qo'shimcha ravishda daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Avtomatik kranlarda qanday ishlaymiz? Misol uchun, avtokranlarda ishlash uchun qo'limiz yoki o'zimiz biron joyda biron ish qilyapmiz, telefonimizning ekranini o'chmaydigan qilib qo'yamiz, nastroykaga kirib va avtomatik kranga kirib avtomatik kranni qo'shamiz va telefonni ochiq qoldiramiz. Ma'lum bir muddatga, vaqtga mana shu joyda o'z ishimizni bitirib kelganimizcha telefonimiz mana shu joyda avtokrandan bizga qo'shimcha ravishda ishlab berib turadi do'stlar. Ushbu bo'limni ham albatta tavsiya qilib o'taman. Saytda keyingi yana bitta bo'lim do'stlar, mana shu joyda albatta dastajiniya bo'limiga ham kirib o'tishni tavsiya qilaman. Mana shu bo'limdan ham biz qanchalik ko'p ishlaydigan bo'lsak, albatta sayt tomonidan yana qo'shimcha ravishda bizga berib boriladi. Mana shu joyda 7 ta reklama ko'rganligimiz uchun ham 2 satoshi berilar ekan. Keyin 50 ta korotka silka ko'rganligimiz uchun 3 satoshi beriladi do'stlar. Qo'shimcha ravishda yana bu kran bo'limida 60 marta zayavka oladigan bo'lsak, albatta 2 satoshi yana qo'shimcha ravishda bizga beriladi. Mana shu bo'limlarni ham albatta ko'rib qarab o'tishni tavsiya qilaman. Keyin do'stlar, saytning albatta referralni programmasi ham bor. Mana shu joyda moy referral bo'limiga kirgan vaqtimizda mana shu bo'limdan o'z referralni silkamizni topishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu referralni silka orqali saytga do'stlarimiz va yaqinlarimizni taklif qilib, ularning daromadidan 15% miqdorda daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, bizning chaqirgan do'stimiz mana shu saytdan 100 satoshi ishlaydigan bo'lsa, bizga avtomatik tarzda sayt tomonidan 15 satoshi taqdim etiladi. Sayt buni o'z cho'ntagidan to'laydi do'stlar. Ularni cho'ntagidan olib sizga to'lamaydi. Mana shu joyda ko'rsatilishicha do'stlar, saytda bir kunda bemalol 250 satoshigacha ishlashingiz mumkin bo'lar ekan. Saytdagi ishlagan pullarimizni pribor panel bo'limiga kirib, mana shu bo'limdan chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu joyda Faucet Pay mikrokashalogi uchun do'stlar, Bitcoinda, Tron kriptovalyutasida, Dash va Digabayt kriptovalyutalarida chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Faucet Pay mana Digabaytda do'stlar 2 sentni, Dash kriptovalyutasida ham 2 sentni tashkil qiladi, Tron kriptovalyutasida ham 2 sentni tashkil qiladi. Faqatgina Bitcoinda do'stlar minimalka kam mana 0,002 sentni tashkil qiladi do'stlar. Agarda toppadan to'g'ri payer kashaloklarga chiqarib olmoqchi bo'lsalaringiz 20 sentni tashkil qiladi do'stlar. Mana shu joylarga ham e'tibor berishlaringizni so'rayman. Albatta do'stlar, elektron pochtani aktivlashtirib olish yoddan chiqmasin. Men hozir Dash kriptovalyutasini tanlayman. Mana hisobimda do'stlar 24910
Desh kriptovalyutasi Satoshiga teng bo'larkan, pastga albatta Fawcetpay mikrokashalogidan ro'yxatdan o'tgan elektron pochtamiz manzilini kiritamiz va mana shu joydagi snyat sosschot yozuviga bir marta bosamiz. Hozir kran hisobi to'ldirilmagan deyapti do'stlar. Bitcoin da chiqarib ko'ramiz albatta. Mana do'stlar, Bitcoin'da jo'natildi deyapti. Hozir saytdagi istoriya bo'limimizga kiramiz. Ya'ni Dash kriptovalyutasida saytning valyutasi yo'q ekan menimcha adashmasam. Va withdraw bo'limini qarab ko'ramiz. Odobrenda turibdi, ya'ni pul jo'natildi deyapti. Fawcetpay kashalogimizga ham hozir bir marta kiramiz va pul kelib tushgan tushmaganligini albatta. Mana do'stlar, 111 Satoshi Lot Fawcet saytidan kelib tushdi. Kecha do'stlar, sinash uchun mana shu saytdan ishlab ko'rdim va mana do'stlar, pul ham chiqarib ko'rdim. Sayt 100% avtomatik tarzda to'lab berdi. Mana do'stlar, Lot Fawcet saytidan 10 sent ishlab chiqarib ko'rdim, ya'ni 10 Satoshi 100% tashlab berdi. Mana hozir ham do'stlar, kran 100% to'lab beryapti. Ushbu kran saytimiz 100% to'laydi do'stlar. Saytni barchangizga tavsiya qilaman. Ushbu saytda do'stlar, minimalni summani yig'ish qiyin ish emas. Bir marta kran bo'limida va 2 dona short link evaziga minimalkaga yetib pul chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu saytimiz haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada o'z fikrlaringiz va savollaringizni qoldirishingiz mumkin do'stlar. Yana do'stlar, agarda sizlarga nimadir tushunarsiz bo'layotgan bo'lsa yoki qanaqadir problema bo'lsa, mana shu joydagi bo'limga kirib, albatta mana shu joyda admin bilan to'ppadan to'g'ri bog'lanib, muammolaringizni hal qilishingiz mumkin. Shuning bilan qisqacha videorolikimizni yakunlaymiz. Galdagi video roliklarda ko'rishguncha do'stlar, sizlar bilan foyda qilamiz kanali bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr. Katta rahmat. Bizni kuzatishda albatta davom eting.